Stop. İltimas. Assalamu alaikum. Zo'rti kanalini tomosha qilayotgan hurmatli teletomoshabin do'stlar. Bolalar uzr. Musiqani to'xtatishga ozgina majbur bo'ldim. Sabab bugun meni kayfiyatim yo'q. Sabab kuni kecha momo avtohalokatga uchrab qoldi. Shunga nima deshkim hayronman. Shunga mo'minni bolalar iltimosim bor, bir daqiqa o'ninglar turib turinglar bolalar iltimos. Mo'minni nima deshkim ham bilmayapman. Mo'minni eslab bir tinchlikmi aka? I Nima qildingiz? Uzr. Joyda hammasini berib qo'ydik deysiz. Joyda hammasi, yaxshi. Albatta. Avvalambor assalomu alaykum. Zo'r TV kanalini tomosha qilayotgan hurmatli teletomoshabin do'stlar, hammasi bu hazil edi. Lekin hammasi joyida, hammasi chiroyli, mana yaxshimiz. Shuning uchun mashina yo'lda yaxshi o'tish kerak. Nima bo'ldi endi, momo? Endi shu mashinani shundoq turib yubordim, aka. Voy, sen mashinani turib yubordingmi? Turib yubordim mashinani. Mashina hech qilmadimi? Yo'q, joyida hammasi. Butunmi joyidami? Mashinani to'g'irlab beraman, xo'p. Mashinani o'g'irlab beraman. Demak, oyoq ozgina lat egan, a? Ha, oyoq lat egan shu. Gipsmi? Gips. A, bu yon bosolmayapsiz oyoqni, xo'p. Ha, hozircha shunaqa. Oyoq bunday qila olmaysiz-da? Bunday qila olmaysiz-da? Bunday qila olmaysizmi? Endi. Bola yura olmaysiz-da bunday qilib. Ay, qo'lim. Ha, kim bunday qila olmaysiz-da endi? Ay. Mana qilay qila olmaysiz endi. Ko'rdingiz, hozir 40 yilda emas, 40 sekundga yetib bormayapti, aka hozir. O'shaning uchun. O'shaning uzr, hammasi hazil edi. Birovni ustidan kulmagin zinhor, sening ustingdan ham kuluvchilar bor deyshadi. To'g'ri, men shuni ham aytib o'tmoqchimanki, aziz teletomoshabinlar hamda muxlislar, yo'l harakati qonun qoidalariga albatta rioya qilishingizni so'rab qolaman. Biz birovni ustidan kulmoqchi emasmiz. Agar yo'l harakatiga mo'minga o'xshab e'tibor bermagan bo'lsangiz, sizlar ham mana shunday qolib qolasizlar, bunday yura olmaysizlar, bunday qolib qolishingiz mumkin. O'shanga albatta qonun qoidalariga rioya qilinglar. Aks holda mana menda qahvolga tushib qolishinglar mumkin. Demak, kayfiyat tushiramiz, ko'rsatuvimizni boshladik. Xush kelibsizlar Tigers jamoasi, xush kelibsizlar Boyvachcha jamoasi. Tushunishim bo'yicha Tigers borgansizlar kamayib ketyapsizlarmi? Yo, bizda hozir bitta ishtirokchimiz, ya'ni Shahbozni. Ha, Shahboz ko'rinmay qoldi. Yo'lligi sababli kammiz. Sababi shundaki, Shahboz hozir operatsiya bo'lgan. Ha. 2 hafta mobaynida o'sha davolanish kerak. O'sha davolanib chiqqandan so'ng biz safimizga qo'shamiz albatta. Ha. Agar ruxsat bersanglar, biz shunaqa qilmoqchi edik. Endi sababli, demak sababli. Da, sababli. Sababli. Nima deysiz Mo'minjon, rozimisiz? Sababli bo'lsa mayli, rozimiz. Endi biz ham davolanib kelsak bo'ladi. Ishga ko'rsatuvga chiqa olmaysizlar. Qiynalib qolmasanglar bo'ldi, mayli, taklifni qabul qilamiz. Rahmat, rahmat. Demak, eslatib o'tamiz, Tigers jamoasi sizlarda 2 785 000 so'm pul yutug'iga ega bo'lgansizlar. Qarsaginglar. Boyvachcha jamoasi 2 535 000 so'm pul yutug'iga ega bo'lgansizlar. Eslatib o'tamiz, o'tgan safar Boyvachcha jamoasidan bitta ishtirokchi o'yinni tark etgan. Bugun o'yinni boshlatib o'taman. Tigers jamoasidan bitta ishtirokchi o'yinni tark etadi. O'ylaymanki, bugun ko'rsatuvimiz ham avval ko'rsatuvlarga o'xshagan qiziqarli bo'lib o'tadi deb o'ylayman. Demak, ko'rsatuvni boshladik. Aziz teletomoshabinlar, hozir o'yin qonun qoidalarini tanishtirib o'taman. Menga qarab kayfiyatingiz tushmasin, ko'tarilsin. Yaxshi, hammasi joyida. O'shaning uchun bugun ko'rsatuvimiz juda ham pozitiv ravishda o'tishini sizlardan so'rab qolgan bo'lardim va qo'llab-quvvatlashinglarni juda ham xohlagan bo'lardim. Birinchi raundni eslatib o'taman. Har bitta jamoadan ikkitadan ishtirok chiqib, stand-up hamda biatlon yo'nalishi bo'yicha bir-birlari bilan bahs olib borishadi. Biz esa ularni baholab boramiz. Demak, Guldiroz qarsaklar bilan boshladik. Qizlarni 90% uchrashuvga qornini to'ydirgani chiqsa, qolgan 10% bolalarni to'ydirgani chiqar ekan. Quloq tomoq burun doktorlar yigiti bor qizga gap otib qo'ygan ekan, keyin yigit kelib uni quloq tomoq burniga qarab uribdi. Qo'lida globus ushlab turgan geografiya o'qituvchisi shunaqangi aksirgan ekan, yer shari ikkiga bo'linib ketibdi.
Jo'lana ketgan maqol. Yema ichma bo'l baxil, ko'rsatib ochasan knockout battle. Million jamoasini bo'linib ketgan eshitgan fantastik to'rtlik ham bo'linib ketdi. Talabalar aytgan maqol, kitob bilim bulog'i, starsta dekanning qulog'i. O'ttiz yil tovuq boqqan ayol farzandlarga ovqat berish chaqirish uchun tu-tu-tu-tu deb chaqirar ekan. Hurmatli qizlar, yoningizda xunudugonlar yo'qmi? Demak, siz kimnidir xunudugonasiz. Bir kun bir alkash poyezd yo'lda ketayotib, amallab shu narondan tushsam boshqa ichmayman debdi. Bir kun yashashini eshitgan kapalik ko'p yashash uchun jinoyat qilib 15 sutkaga qamalibdi. Tishlari bitta ham qolmagan to'kilib ketgan edi, odamlar qo'rqitsin. Ha, bu yoqqa kelib qo'rqitar ekan. Bitta taksi o'zini tomdan tashab yo'ldan odam chiqsa ovolar ekan. Stand-up yo'nalishi bo'yicha Tigers jamoasidan Shuhrat ota. Qaranglar nima topdim. Ikki tashli bosh. Ey, shu sochlarda o'tirib ish qilib ketganmisan? Ey, Farhod Saidov, men sizni o'g'lingizni topdim. Bu tirranchanizga tekinga qaytarib beraman, keling. Otaxon, otaxon, sizga savolim bor edi. Yo, xudo, soch gapirayot qaranglar. Asillashdim, nima gap, ayt. Siz ko'pni ko'rgansiz? Kim aytsinga ko'pni ko'rgan deb? Yoshingiz katta-ku. Ha, ha, sen nima savol ayt? Ha, savol. Mana shu chap qo'l kaft qichsa, pul keladi deysiz, shu gap rostmi? Kaft qichsa, bahona qilma, kirib bo'lgandan yuvinaver-e, ozroq ye. Ikkinchi savolim. Mana shu mushiq chinsa-da, uyga mehmon keladi, shu gap rostmi? Mushiq qashlansa. Nima oilaviy pitlab ketgansizlarmi? A, cho'mil yuringlar-ya. Bo'pti, bo'pti, uchinchi savolim. E, turing be, nima bu senga zakovatmi? Savol beray, savol beray. Yo'qol ko'zim ko'rinma. Hurmatli Farhod Saidov, bu tirnacha ko'p savol beruvdi, haydab yubordi. Meni o'zingiz toping. Rahmat, rahmat, qarsak shart emas, rahmat. Xullas, bugun mana har safar shu ikkita qora ko'zga hazil qilardim. Bu safar shu ikkalasi ustiga umuman hazil qilmayman. Mana Javlonjon bo'lam, seni ko'zing bir-birashi. Mo'minjon, sen tutdi qilib gapirishlaring haqida bugun umuman gapirmayman. Mana bugun jamoalar haqida gaplashamiz. Bizlar jamoa qancha puli bor? 2 million 785 ming. Bulardikichi? 2 million 535 ming. Shuni bir 500 ming odam bularga beribor. Ey, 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 ey. Ey, yillama, ey, o'chir, ey. Nima qildi? Berib yuborsin shularga? Ey, bu bizlarning peshona terimiz. A, bitta sen emas, meni ham terim bor bu yerda. Ya? Bular ham bir ozroq ruhshunolik ko'rsin. Bir tuzukroq o'yinchi sotib olsin deyapman-da. Mana o'tgan safar namozni sotib oldi. Bitta sonda bildiki xato ish qilganini. Mana hozir qidirib yuribdi o'sha namozni sotib olamiz deb taklif bildirgan odamni. Ey namozboy, turing qani o'rningizdan. Ha? Bu kishi bizni kampir bo'lishga qiziqadi. Menga qarab, sizda hamma narsa olinadimi, olinadimi dedingiz. O'zingiz ham kampirib chiqdingiz. Menimcha sizdan hamma narsa ham olinmasa ekan-a. Xo'p, keyingi safar meni kampir bo'lib chiqaman deganlarga mana shifargalka. Bitta sonda kampir bo'lib chiqdi. O'sha sonning o'zida billa kampir bo'lish oson emasligini. O'tir joyinga, bolam. Begzodjon, senga yaxshi taklifim bor. Mana qara mana. Mana shundan bittasini tanla. Xohlaganingni tanla, o'shani beraman sizlarga. Sarva. Sarva, bu yoqqa ket. Tur o'rningdan bu yoqqa. Yo'q. Bu yoqqa. Xohlamayman. Men seni xohlaysam yo'qmi, so'ragami yo'q, bu yoqqa deyapman. Ke? Yo'q, men o'zim borib olib kelishim shartmi shu seni? Hozir bular endi seni tanladi. Peshona bo'lam, xafovmi? Endi nima qilasan, bilasanmi? Nima qilaman? Bularga bir chiroyli ijroli bo'ldi, tavba ber. Bo'l o'tir joyingga.
Endi bu gaplarimga xafa hayratlanmanglar. Endi odamlar g'alati bo'lib ketdi-da. Sizlarda pul ko'p deb qarz so'rashni boshladi. O'ylay kerakmi, u pullarni ko'rganmi, qayerdan qarz beraman sizlarga? Shunga o'z bilib o'tkazib beringlar deyapman. Endi odamlar o'zi haqiqatdan sal g'alatib qolgan. Mana Ozodbek Nazarbekov, xalq artisti. Boshida chiqqanda juda mashhur bo'lib chiqdi. Hamma havas qilib bolasining ismini Ozodbek qo'yishni boshladi. Mana Hasanboy Do'smatov, bir qarish bolam. Olimpiada chempion bo'lib keldi. Hamma bolasini Hasanboy deb qo'ydi. O'g'lini ham Hasanboy deb qo'ydi. Egizak tug'ilsa ham Hasanboy deb qo'ydi. Bitta farosatsiz qiziga ham Hasanboy deb ism qo'yibdi. Mana endi Shuhrat degan ismim ancha mashhur bo'lib qoldi. Shu ism mashhur bo'lishdi. Boshladi, hamma Shuhratlar ismini o'zgartirishni boshladi. Yo, bittasi bor bizdan Zafar degani, mahalladan, magazin ochib olgan. Har safar borsam asabimga o'ynaydi. Otaxon, sizni har safar televizordan ko'rib turaman, bitta qo'lingiz ko'tarib qo'ying, bitta qo'lingiz ko'tarib qo'ying. Yo, yaqinda borganimda mendan xafa o'zicha. Ha, otaxon, bitta iltimosni men bajarmadingiz, iltimos, endi shu mavqi sistemga pul tiqyapti-ya. Endi men yoshim 100 ga borib qolgan, vijdonim pulga sotadigan odamga o'xshaymanmi? Yo, bu sizlarga radiomi deyo, sizlarga har safar qo'l ko'taradingiz, ha? Yo. Bir o'ylasalang bo'lmaydimi? Zafar, qandaysan, yaxshimisan? Yo, mana Jahongir Fozuljonov. Yaxshi aka. Shu yaqinda aytayapti, otaxon, endi siz nakot battledan chiqasiz. Hamma ko'radi, shu bolalarimga maqtanib qo'yganman. Shu otaxon bilan yaqinmiz, choyxonalarda o'tiramiz. Shu bir safar chiqqanizda Jahon deb qo'l ko'tarib qo'ysangiz, xursand bo'lardim, dedi. Endi mayli, endi bu bola yaxshi bola, shuning uchun Jahon qalaysan. Xursand bo'lsa bo'lsin. Mayli, hammaga rahmat, sizlar bilan otaxon. Tayyib, Tayyib. Shuhrat, otam. Baylucha jamoasidan namoz, qarsaklar bilan. Salom bolalar, yaxshimisizlar? Tinchmisan? Jovlonjon bolam, qalaysan? Tinchmisan? Sonlaring yaxshimi? O'tgan safar ko'rsatuvlaringa bizni kampir kelib ketgan ekan. Vajja, oboribsizlarmi? Kampirdi? Qo'llardan ushabsizlar. Mo'minjon ham qo'ldan ushlagan ekan, uni palakatga yo'l qilibdi. Bizni kampirni qo'ldan ushlash yaxshi emas. O'zini ota deb e'lon qilib yuborgan bola-ku. Qani bir endi turingchi o'rningizdan bir qomatingizni bir ko'raylik. Sog'lar yaxshimi? Qaltiramang, urmayman. Bu bizni kampir haqida har xil gaplar qilibsiz. Tinchlikmi? Bizni kampir bo'lish oson emas deysiz. Bu xasta bo'lmasa hech qanaqa ishni bajara olmas ekansiz. Haqiqatda sizni kampiringiz bo'lish oson emas. O'zingiz tinchmisiz? Bu Turkiyaga borib kelibsiz, blatnoy chol bo'lib kelibsiz. Har xil turkcha gaplar gapirarmishsiz, ha? Qana qilib bu turk tiliga ega bo'lib oldingiz birdaniga? Endi o'rgandingiz, hozir. O'rgandingiz. Kimdir o'rgatdi sizni. Turkchani mana bizdan o'rganing, akangizdan o'rganing. Yaxshilab quloq solasiz. Bu oqshom o'lirim berigingizni tutamas. Berigingizni tutamasdan yulduzlar tutamas. Tutamasdan tutamas. Anu olcha tutamas, tushundingmi? Bildingmi? Namoz! Namoz! Go'shtini qiyma-qiyma qilaman namoz! Qizil yanoq, buni ishini bitirlaring. Endi bu ko'rsatuvlar menga juda ham yoqdi, Javlonjon bolam. Sen juda ham yoqasan menga, boru. Men bitta narsaga hayron qolaman, shu har doim o'ylayman, shu narsa hech boshimdan ketmaydi. Bizni qishloqda sit o'chib qolsa, biz shag'am yoqib o'tiramiz-da. Seni uyingda sit o'chsa, shag'am ham yoqolmasan kerak. Ko'zing pirpirab o'chirib qo'yaveradi shag'amni. Tovba. Kecha tush ko'rinman deng, foizda kelyatsam tush ko'rinman, g'alati tushding, Tushimda hamma narsa teskari bo'lib qolganmish. Har xil ishda teskari bo'layotgan ekan. Mana nokaut battle'ga kelayotgan muxlislar qo'lidan anaqa titilloq olib olgan, kirginchi melsalarni tekshirib kirayotganmish. Endi g'alatida, keyin nokaut battle'ning muxlislariga ham obet berilayotganmish. Endi mana yillar o'tib, mana 25-chi may yaqinlashib o'tirishimiz bir, bitirganimiz bir 30 yilligini nishonlash uchun yig'ildik. Hamma sinfdoshlar yig'ildik. Soqollar o'sib ketgan, yuzlarga ajinlar tushib ketgan,
mo'ylovli joyga tushirib otibdi. E bolalarni gapirmasa ham bo'ladi. Endi nima deyman? Ko'rsatuvlarga omad tilayman. Doimo mana shunday fayzli barakali ko'rsatuvlarni doimo suratga olib yuraverish nasib qilsin. Rahmat. Rahmat. Demak, birinchi raund bo'yicha pul berish sistemasiga o'tamiz. Mo'minjon, Tigers jamoasiga 50 ming. Mana 50 ming. Boyvachcha jamoasiga berilgan summa. 60 ming. 50 ming. Biatlon. Demak, ikkinchi raund. Ikkinchi raundda har bitta jamoadan 10 tadan sahna ko'rinishi qo'yib boriladi, ketma-ketlik tarzida. Birinchi bo'lib Tiger jamoasi boshlab beradi. Qarsaklar bilan ketdik. Barchamizga ma'lumki, qishloqda yigit va qizning uchrashishi juda ham qiyin. Demak, ko'ramiz, qizning uyini oldida yigit bilan qiz uchrashsa qanday bo'ladi? Marhamat. Voy, Nargiz, qalaysan? Yaxshimisiz, yaxshi keldingiz. Men shukr, shoshib ketdim. Opa uyga kir. Opa uyga kir. Kir, kir. Dadam chaqiryapti, kir. Bor, tur, bor. Uyga kir. Yo, yo, bo'l, bo'l. Kim u? Kim? Ke, ke, ke. Voy, polvon, yaxshimisan? Tuzumsan? Men ham senga 5000 pul bor, kompyuter o'ynab turgan. Rahmat. Endi shu desam borku, hozir ruxsat so'rab chiqqan bo'lsang, bir aylanib, marojniylimizni ko'rmayman. Vaqt tugadi, qo'shtirasmi opamni tutaman. Opa uyga kir. Ko'ramiz bizda parashok reklamasini suratga olish jarayoni. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugun parashok reklamamizni ko'chada olishga qaror qildik. Endi hozir mana bu turgan yigitni oldiga borib, ustlarga kir suramiz, keyin hamda ketkizib ko'ramiz. Taq. What? Nima bu? Hozir mana parashokimizni ochamiz, artamiz. Ketadi, aka, ketadi. Ketadimi? Ustingdan kulyaptim bu. Ketadi. Ha, ketmayapti-yu bu. Ketadi. Ha, ketmayapti bu. Ketadi. Uzoqdan ol, uzoqdan. Uzoq, uzoq. Ha, to'xta, to'xta. Ketmadi-yu. Ha, ketmadi bu. Biz ham uzoqdan syomka qilamiz, ketadi. Ketmadi, ketmadi. Ko'ramiz, jahldor boksyor maktabda dars o'tsa qanday bo'ladi? Marhamat. Nima dars qilmaysan, ha? Nima dars qilmaysan? Voy, maktabimizga kamiza keladi hozir, voy. Nima dars qilmaysan? Nima? Chiq. Sheret. Boqqa kirsam maylimi? Gullar tersam maylimi? Kelin bilan kuyovni tabriklasam maylimi? Tabio malades. O'rgan. Familiya nima? O'zi men kamiza edim, qo'rqqanimdan sheret. Barchamizga ma'lumki, futbolda kimda kim gol ursa, futbolkasini yechib golni nishonlaydi. Demak, ko'ramiz Ronaldoning gol nishonlashi. Wow! Wow! Yeah! Malades! Ana endi ko'ramiz terma jamoamiz hujumchisi Sergeyevning gol nishonlashi. Wow! Gol! Ko'ramiz bizda ko'chadagi holat. Ha, ketdimi? Oka bu kir ketdi, buni qalaq ketqizami? Hoz ketadi, hoz ketadi, yurman bunda. Ko'ramiz ota va bola mashinada. Dema. Xo'p. Jim ket. Hayda ko'rasan. Mamma. Katta xola emasmidis, ha? Aha. Nima pravaga o'qiding? Davay. I. Yo no me quiero, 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 me quiero
Qolamiz bizda ota bola suhbati. Ha! Mashinani urib dadilik qilsan. Men emas. Kim unda? G'ayrat. Ya, televizor olib chiqib sotib olibsan. Men emas. Kim unda? G'ayrat. Ya, o'ynalarni urib hammasini sindiribsan. Men emas. Kim unda? G'ayrat. Ya, G'ayrat kim? Salom, tanish qo'y, ismi G'ayrat. Ha, yaxshi. Ko'ramiz qimmat do'kondagi holat. Voy. Zo'r turdi-yu senga. Cho't kuydirdim. Yarashdi, yarashdi. Bellari ham hammasi yopishib. Kiyon aka. Zo'r, zo'r. Oke. Kostyum nech bo'lam? Kostyum bilan 2 million, oke? 2 million. Ha, 2 million. Sal qisibotdi, qanaqa? Sal. Ha, qo'llari to'g'ri kelmayapti. Sal qanaqadir? Yech, yech. Ushab tur eschu. O'zimniki ham bor-u. Koyni. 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 O, zo'r tushib, ranglaringa ham ja boshqacha. Ha. Oke. Nech pul ko'ynayapmanmi? Ko'ynaylar 1 million 200 mingni, oke? Shuni qorasi bo'lsa, qorasi bo'lsa olardim. Yech, yech. Qorasi, qorasi zo'r bo'ladi. Bo'lmadi. To'g'risida qorasi bo'lganda anu kostyum bilan uydagi qoram bor-u. Shuham bilan yomon tushadi. Galstuk, ha? Galstuk. Yaxshi bo'lgan. Qora kostyum, jigaring galstuk, ham jigaring ant qolib. Boshqacha. Oke. Ha, galstuk nech pul galstuk? Galstuk bilan 300, oke? 300 mi? Olamiz. Olamiz. Mana oke 300. 300 dollar oke. Dollar mı? Dollar. Atak cho'tki turdi. Yaxshi, yaxshi ha. Ha, normal yo. Taylan kelinglar oke olamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ko'ramiz jinnixonada jinnilar duel tushsa qanday bo'ladi? Marhamat. O, jinni. Ha. To'g'ri yur. Qanaqa yurman hozir? To'g'ri yurdi olmadi. Nima qilasan? O, nima? Baqirmi o? Nima? Ha. Duelmi? Ha, duel. 5 qadam orqaga. 5 qadam orqaga? Xo'p. 1 2 3 4 5. Ko'ramiz bizda sartarosh xonadagi holat. O, jirni kilayapti. Assalomu alaykum. Sochib olasizmi? Ha? Ha, olamiz endi sochamaymi? Naska olmaymiz. Shuni to'g'rilab qo'yaman, aka, mashina. To'g'rilab qo'yamiz. Hozir. Aka, nima qilasiz? Kim tur, qaychim yo'qotib qo'ydim, e? Boringlar, e. Demak, ko'ramiz Toshkentga birinchi marta kelgan yigitlar metroda. Qarachi? Kelyaptimi? Kelyapti-da shu. Ha, yo'q. Ha, bu yo'q tomondan kelyapti. Tasavvur qilib ko'rasizlar, naushnikda qo'shiqlar odamlarga qanaqa yetib keladi? Barchamiz bilamizki, naushniklarni odamlar ana chigal qilib, o'rab yuradigan odamlar ham bor. Ana xuddi shunday naushnikda qo'shiqlar odamga qanaqa yetib keladi? Alo. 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 Ya tinchmiz ha, qattasan? Tinchmiz ha, qattasan? Ha? Ah! Tinchmiz ha, qattasan dedim. Ey, tavushingni chiqar ko'plar. İkinci raundga berilgan summalar. Mo'minjon. Tiger jamoasiga 60 ming. 75 ming. Boyvachcha jamoasiga 50 ming. 75 ming. Demak, bizda 3-chi raund qonun qoidalarini mo'minjon tanishtirib o'tasiz. Qonun qoidasi shundan iboratki, kulgili savol-javob shart hisoblanadi. Kimda-kim ana shu kulib olsa yutqizgan hisoblanadi.
Demek ki siz kaç cemağı... Ben bugün Boyovici cemağısını hazırlarını okuyayım mı? Ben Tiger cemağısını Tovuklar çip olsa, ne bulardı? Üye tovuklar koruklayırdı, itler tüm koyardı. Dior, Dior diyen isim var mı Salcan? Hmm. Dior kaske kiyip olsa ne bulardı? Kaske Dior. Şimdi kurt mu lan? Şimdi diyen kurt ne farkı var? Şimşte farkı var. Boy bacca di dostum bile mantıkası kanına başarılı var. Kulağa mantıkası kanına başarılmış. Şakası. Kulde saç kulde. Cevolun ki, katta tarozda siz neç kilo çıkasız? Ya ki sizi kol tarozdayan tortsa bo'ladi. Mama, hiç avtobusga chiqmasdan turib tushking kelganmi? Bu savolga javobi ham yo'q ekan buni. Bilmaymiz, kuldimi? Kar odamlar nay chalsa nima bo'ladi? Kar nay. Voy vacha bilan Tiger sizni birlashtirsa nima bo'ladi? Odam bo'lmaydi. Sevgi strobi bilan ichkarida serial qo'shilsa nima bo'ladi? Ichkarida sevgi. Bitta xonaga kirmasdan turib chiqqing keladimi? Shu savol. Qilmadim. Men aytdim bolalar sizlarga. Qush inida ko'rganini qiladi. Ini tor bo'lsa-chi? Ikki xonali in topadi. Qilmadim ha bolalar. Mo'min. Mashinani tanlaysanmi yo xotinni tanlaysanmi deganda qaysi birini tanlarding? Mashinani. Xotinni, xotinni tanla chunki xotinni mashinasi bor-da. Qashaqayga. Charm xayo bilan charm oyoq kiyimni nima farqi bor? Hop, oxirgisi. Hop, kukuruzni tom desa nima bo'ladi? Tom kruz. Demek tükadı? Ben de bitti minus. Momun bitti kulmadı ya. 6000 savalık. Siz? Siz de menge 7000 savalık kulmadınız. Demek dostluk galiba kazandı. Dur rayın. 50.000 bulagi, 50.000 bulagi. Razı bulasın Allah kazılıyor. Korsatımız devam etti. Demek 4. round. 4-chi raundimiz erkin mavzu hisoblanadi. Erkin mavzuda hamma xohlagan sahna ko'rinishini qo'ysa bo'ladi. Eslatib o'taman, keyingi ko'rsatuvlarda ham sizlarga yordam bo'lishi uchun dublyaj qilsa ham bo'ladi. Demak, birinchi bo'lib bu raundni Tiger jamoasi boshlab beradi qarsilar bilan. Boshladik. Hurmatli xonimlar va janoblar, kutib oling mening xor jamoam. Ладил я много! Бізнің жама... Жамасы! Демек, жама мұлан таныш оламыз. Атыңы ма? Тұрсын бай. Яқшы сан атыңы ма? Сарвар бай. Яқшы сан атыңы ма? Янбаш бай. Демек, хор жама созларыны созда боламыз. Қаны и кеттік! Hop! Kim dutor fals chaldi? Men. Chiq ket. Ey, naychi. San tur. Bo'pti.
Xorga tayyormisizlar? Ha. Aha. İ boshladik. Kak raz, raz raz boshladik. Demak birinchi qo'shiq sochlaringni sariqqa. Bo'yab nima qilasan? Soch ostidan muloyim qarab nima qilasan? Sariq sochli sanamjon, o'zing yaxshi bilasan. Adresingni bilaman. Chilonzorda turasan. Bo'ldi. O'zlari aytdilaringiz qiz Chilonzor turadi. Bo'pti. Keyin qo'shiq o'tamiz. Ketdik. Yor yor aytmang yor yor. Qalbim yig'lar zor zor. O'lan aytmang yangalar. Sunnat to'yi bu yor. Bo'pti. Navbatdagi qo'shiq. Ketdik. Rest rest boshladik. Bog'imda nastarin bor. Gullaydi har yil bahor. Nastarin guli mayda. Bunday gul bordir qayda. Mayda, mayda, mayda. Tug'ilgan kuni mayda. Navbatdagi qo'shiq. Qalbim jo'shqinligi, jo'shqin soyda bor. Sement kerak bo'lsa, chiqa toyda bor. Navbatdagi qo'shiq yaqinda bo'lgan Elkasga bag'ishlanadi. Are tum ka ka batai bhaiya? Ne bolle? Hamra haan. Barsa Real ne chune chubukta? Nikle the. Ashu manam che Barsa Real ne? YouTube ya musa kere ge? Barsa Real ne? Real Barsa ne? Badi durghana hai. Kela se haan hai. Manchester United. Yoki Anji. Kela se ne? Roshan Armada. Bakhta korkam. Dunya korkam. Barsa haan hai. Real ne? Kham kofi koya da. Fakat PlayStation de. Ke hum kabhi hi aa gaye. Rahmat azizlar, sizlar bilan Buxoro mix zavodining Gulchan raqs dastasi bo'ldi. Parcha-parchalarga rahmat aytib qolamiz. Davom ettirib beradi Boyvachcha jamoasi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugungi talant show ko'rsatimizga ikkinchi sonaga kelganingiz uchun rahmat. Endi mehmonimiz endi boshsiz chavandoz. Qarsangizlar bilan kutib olamiz. Keling, keling, keling. To'g'riga, ha, to'g'riga keling, keling. Keling, keling, keling. Ha. Keling, keling, o'tiring. I. Voy. Hey. Hey, yerga. O'tiring, o'tiring, ha. Endi savollarga o'tsak, ha. Endi mana shu ko'rsatuvni qanaqa top keldingiz zo'r TV'ni? Boshim pastdayu. Chaproqda. Ko'rsatuv nima? Ha, ha. Shu birinchi taksiga o'tirdim. Aha. Yo'l-yo'l aka odamlardan so'rab-so'rab, voy, shu kallam bilan top keldim. Qoil bu kallamini ko'p narsadan topsa bo'ladi. Ha. Xo'sh, endi ikkinchi savolga o'tsak. Ha. Ikkinchi savolga o'tsak. Hop. Qanaqa ko'rsatuvlarga sizni chaqirishgan? Oo, meni juda ko'p ko'rsatuvlarga chaqirishgan. Shaptir qo'lim olib ketdi. Boshida meni ikkat ko'rsatuvga chaqirishdi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Keyin ikkatga bordim. Xo'sh, ikkat ko'rsatuvdi. Shunda kiyimim almashtirgani, qizlar razvalkasiga kirdim. Ya, yomon. Shunda boshimni qo'yib turdim. Ha. Shu payt qizlar kirib qolsa degan. Keyinchi? Nima keyinchi? Afsuslandimmi? Afsuslanmagan. Ha, tanam tashqarida qolib ketgan ahmoq. Ya, yomonsiz, yomonsiz. Ye, bu nima? Yo, yo, o'tgan geldi, ko'rinmas odam kelganda shu o'tga ishga kirganda shunga orqadan tutun berib turibdi. Ha, gapirma, gapirma. Yaxshi, yaxshi. Endi taningizni bu yoqqa chaqiring, taningizni. Ha, ha. Chaqiring. Ha, tana, bu yoqqa.
Chaqiring. Voy tana, bu yoqqa ketyapmanmi? Hozir o'zim olib kelaman. Ha, tana eshitmaydi, quloq manda-ku. O'tiring. O'tiring, o'tiring. Xo'sh, yana qanaqa ko'rsatuvlarga chaqirishgan? Hop, o'tgan hafta zinama-zina ko'rsatuvga chaqirishdi. Xo'sh. Keyin charchab ketib liftda chiqdim. Boshqa chiqmadim. Ajoyib hazil, ajoyib hazil. Xo'p, yana endi shu ko'rsatuvga tilaklaringiz bo'lsa, mana Jonlon Shodmonov, Mo'minjon Ibrohimovmi, o'shanga. Ularga endi bir tilagim shu. Deme, aziz muxlislar ko'rayotgan mana hamma muxlislar eshitasiz. Har doim kalla bilan ish qilinglar. Emasa menga o'xshab kallasiz qolib ketasizlar. Ya qoyil, qoyil. Endi bu ko'rsatuvimizni tugatish uchun ha? Hammaga xayr deb qolamiz. Rahmat. To'rtinchi raund bo'yicha baholash sistemasiga o'tamiz. Tiger jamoasiga Mo'minjon. 60 ming. 50 ming. Boyvachcha jamoasiga 50 ming. 25 ming. Demak, nokaut battle ishtirokchilarini qo'llab-quvvatlash uchun mehmonimiz bor. Ulug'bek Xalikov qarsagilar. Sevgidan asar qolmas yo'q. Bo'lib turadi bizni bu sevgi. Armonlardan bermasin belgi. Sardalaring, gap-so'zlaring nihoyasi nega jonim yo'q. Xo'p dema ding, yo'q dema ding, qiynadi bu zardalaring. Xo'p dema ding, yo'q dema ding, bormikin chegaralaring. Xo'p dema ding, yo'q dema ding, qiynadi bu zardalaring. Xo'p dema ding, yo'q dema ding, bormikin chegaralaring. So'zini dinlamasdan bo'lma, o'zingcha indamasdan zindon qulma. Yo'q, yo'q, bo'lganim shunday ma. Talablarimni aslo inkor etma. Jim-jim yana-yana desam, yuzingni burib desam yo'q. Agarda men birdan o'zgarsam, sevgidan asar qolmas yo'q. Bo'lib turadi bizni bu sevgi. Armonlardan bermasin belgi. Sardalaring, gap-so'zlaring nihoyasi nega jonim yo'q. Optima ding, optima ding, pina de buzzer dallari. Optima ding, optima ding, bormikin chigaralari. Optima ding, optima ding, pina de
alaykum. Hey, rahmat kattakon. Rahmat Ulug'bek. Bugungi o'yinga keladigan bo'lsak, Tigers jamoasi bugungi ko'rsatuvda 395 ming pul yutuqqa bo'lishdi. Umumiy summa 3 million 180 ming pul yutuqqa bo'lishdi. Boyvachcha jamoasi bugungi ko'rsatuvda 370 ming so'm pul yutuqqa bo'lishdi. Umumiy summa 2 million 905 ming so'm. Ko'rsatuvni hali boshda aytib o'tgandek, bugun Tigers jamoasidan ko'rsatuvimizdan eng kulminatsiya nusxasiga yetib keldik. Tigers jamoasidan bitta ishtirokchi o'yinni tark etadi. Sizlarga 1 daqiqa vaqt. Faqat iltimos kuchsiz ishtirokchini o'yindan chiqarib olishni so'rab qolardim. Kuchligini olib qolinglar. Kuchli ishtirokchi tanlab qo'ysanglar, men o'zim chiqarib olishga qo'ymayman. 1 daqiqa vaqt ketdi, boshladik. O'zimni ovozimni yo'ldoshga beraman, chunki u o'zini ba'zi bir muammolari bilan tayyorgarligimizga kela olmayapti. Men o'z ovozimni yo'ldoshga bermoqchiman. Yo'ldoshning o'zining muammolari bor o'qishidagi. Shu sababli repetitsiyalarga ham, ijod qilishga ham yordami tegmayapti. Shu muammolarni hal qilsa balki keyinchalik biz sotib olishimiz mumkin. Men o'z ovozimni Tursun Murodga beraman, sababli Tursun Murod sahna ko'rinishlarida ham, biatlon shartida ham ozgina sustlashyapti. Shu sababli o'z ovozimni Tursun Murodga beraman. Men o'z ovozimni o'zimga beraman, sababi men bitiruvchi 4-kursda o'qiyapman, imtihonlarim ham boshlangan, shu sababdan repetitsiyalarga ham vaqtida kela olmayapman. Men sababli jamoam orqaga tortilishini xohlamayman, shu sababdan o'z ixtiyorim bilan o'zimga ovoz beraman. Men o'z ovozimni jamoamiz a'zosi yo'ldoshga beraman, sababi o'qish va yana bir shaxsiy muammolari sababli balkim shu sababli repetitsiyalarga vaqtida qatnasha olmayapti, shu sababli o'z ovozimni yo'ldoshga beraman. Men o'z ovozimni o'zimga beraman, sababi siz ham ko'p ham kuymasin, shuning uchun. Lekin bir narsa aytib o'tay, misol uchun bu yerda hozir Shahboz ishtirok etmayapti-da, misol uchun. Shahbozga ovoz kelgan bo'lishi ham mumkin edi. Bu yerda hozir ikkita ishtirokchiga ovoz kelibdi. Yo'ldosh. Tursun Murod. Demak, bugungi o'yinni 4 ta ovoz bilan yo'ldosh o'yinni start etasiz. Men gapirmoqchiman. O'zi umuman olganda biz yo'ldosh o'shab qolmoqchi edik, lekin chiqib ketish taklifini o'zi berdi. Sababi uning o'qishidagi muammolari ozgina xalaqit berayotgan ekan, aynan ko'rsatuvga kelishiga, ya'ni repetitsiyalarga kelishiga, ijod qilishiga ozgina xalaqit berayotgan ekan. Qachon kishi o'qishidagi muammolarni hal qilsa, biz albatta uni jamoaga qaytarib olish niyatidamiz. Endi misol uchun bizning o'yinimizda qonun qoidasi bor. Agar sizlarga imkoniyat bo'lib qolsa, kamchilik qolasizlar-ku, o'shanda sotib olish imkoniyatini beramiz. Agar o'zingizlar taklifingiz bo'lsa, sotib oladigan bolalarni oldindan ko'zlab qo'yishingiz, xohlasangiz shu jamoadan, xohlasangiz bu jamoadan, xohlasangiz tashqaridan olib kelishingiz mumkin. Tushunarli-a? O'zingiz jamoangizga, boyvachcha jamoasiga, qolaversa muxlislarga o'z tilaklaringiz. Avvalambor Jo'lniki, bu ko'rsatuvni tashkil qilganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat. Ko'rsatuv juda ham zo'r. Biz bu bolalar bilan o'zi oldindan do'st edik. Endi bu knockout battle ga chiqqandan keyin yana ham bir oila bo'ldi. Kattakon rahmat sizlarga. Jamoa boyvachcha jamoasiga ham omad tilayman. Tiger sizlarga ham omad. Rahmat kattakon hammangizga. Kayfiyat tushirmaymiz. Demak, yo'ldosh kayfiyat tushirmaymiz. Demak, sizlar bilan xayrlashamiz, ro'p qorasa bir haftadan so'ng ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr. Momo oyoqni ehtiyot qil, oyoqlarga valaq ko'tarimdan yurib kel, to'xtatib qo'y.